Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Sizlar bilan O'zbekiston tarixi telekanali orqali doimo efir yuzini ko'rib borayotgan ibtido dasturida yana diydorlashib turibmiz. Maqsadimiz doimgidek ildizlarga qaytib o'zligimizni anglash. Buning uchun esa tarix haqiqatlarga tayanmoq darkor. Demak, bugun ham ana shu haqiqatlarga yana yuzlanmoqchimiz. Va bu haqda suhbatlashish uchun dasturimizga O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy Arxeologiya Markazi xodimlari Akmal Muhammadiyev, Ollabergan Asqarov, Nishonboy Qulboyev hamda Xoliyor Oynazarovlar bugungi dasturimizning mehmonlari. Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, dasturimizda xush ko'rdik. Bugun biz sizlar bilan arxeologik manbalarda ilk tasviriy san'at ko'rinishlari haqida suhbatlashmoqchimiz, ya'ni ana shu tarixiy ildizlarga nazar tashlamoqchimiz. Siz tarixchi olimlar, arxeologlar juda yaxshi bilasizlar, inson tafakkurining ilk shakllanishi qaysi davrlarga borib taqalishini. Keling, dastlab suhbatimizni mana shundan boshlasak. Dastlab insonning tafakkurining shakllanishi qaysi davrlarga borib taqaladi? Chunki bu savol dastlab berishimdan maqsad aynan tafakkurning shakllanishi undagi tasviriy san'atni rivojlanishiga bir turtki bo'lganligini, umuman tafakkur shakllangandan keyin tasviriy san'at vujudga kelganligini biz barchamiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun keling, dastlab mana shu tafakkurning shakllanishiga bir e'tibor qaratsak. Marhamat. Ilm fan yildan yilga rivojlanib boryapti. Va mana shu taraqqiyot davomida qadimgi insonlarning dunyoqarashi, aql idrokini tadqiq etish ham ancha takomillashyapti bugungi kunda. Va mana shu tadqiqotlar masalan tafakkurni belgilashini qachondan paydo bo'lganligini o'rganishda bir qancha ma'lumotlar olingan. Masalan bugungi kunda bu aytaylik o'sha antropologiya fanini yutuqlari yoki mana shu arxeologiya fanini yutuqlari ham orqali aniqlanadi. Antropologiya fanida sohasida qo'lga kiritilayotgan yutuqlar bevosita o'sha qadimgi insonlarning jismoniy o'zgarishini o'rganish orqali yoki o'sha fan shu darajada rivojlandiki, undagi ba'zi bir organik qoldiqlarni yoki o'sha insonning o'sha qadimgi davrda yashab o'tgan insonlarning antropologik holatidagi o'sha suyaklardagi o'zgarishlar yoki undagi ba'zi bir moddalarni ajratib olish orqali uning masalan aytaylik o'sha aql idroki qay darajada rivojlangan edi. Endi buni to'g'ridan to'g'ri aniqlay olmaydi-yu, lekin masalan aytaylik o'sha tafakkurni belgilovchi faktorlar bor, o'shalarni aniqlash mumkin. Masalan nutq mavjud bo'lganmi yo'qmi, masalan bugungi kunda aytilyaptiki, masalan neandertal tipidagi insonlarda ham nutq mavjud bo'lgan. Endi to'g'ridan to'g'ri arxeologiya fani o'sha moddiy buyumlarga asoslanadi va o'sha topilayotgan moddiy buyumlarda o'sha tafakkurni yana bitta ko'rinishi aytaylik ijtimoiylashuv degan holat bormi? Aytishimiz mumkin, mana jamoa bo'lib yashash masalan bitta holat o'sha ijtimoiylashuvning, yoki jamoa bo'lib ov qilish ijtimoiylashuvning bitta holati, yoki jamoadagi bironta bir a'zosini nogironlik holatida yoki boshqa holatlarda g'amxo'rlik qilishi masalan ijtimoiylashuvning bitta holati. Bu holatlarni olib ko'radigan bo'lsak, mana o'sha 1800 yilga tegishli Dmanisi g'ori, bu Gruziyada joylashgan, o'sha yerda to'rtta individga tegishli bosh suyaklar topilgan va bunda bir yoshi uzoq yil davomida yashagan bir o'sha individni, bir gaminidni umri tugashidan bir 10 yil oldin masalan tishlari to'kilib ketgan bo'lgan, lekin yana ancha yil yashagan. Endi bundan xulosa chiqarilyaptiki, demak jamoadoshlari g'amxo'rlik ko'rsatdi bu inson. Chunki o'sha oziq ovqatni topib kelishda yoki uni yedirishda boshqada. Inson tafakkurini boshqaruvchi deymiz, ya'ni uni asosini tashkil qiluvchi narsa bu ong. Demak, ong darajasi o'sha qancha rivojlangan sari tafakkuri ham shu darajada kengayishni boshlaydi. Demak, bizni mana shu eng qadimgi odamlarni ongi, ya'ni uni tafakkur darajasi ustoz aytgandek neandertal
davridan o'sha neandertal tipiga mansub bo'lgan odamlar davrida o'sha birmuncha mavjud bo'lib u rivojlandi. Lekin keyinchalik mana shu o'sha bizaga aniq asos bo'lgan narsa o'sha Fransiyaning Kromanyon g'oridan topilgan insonni o'sha tipga mansub bo'lgan kishilar, demak, hozirgi insonni tafakkurga demak yaqin bo'lgan, demak juda yaqin bo'lgan o'sha Kromanyon tipidagi odamlar. Endi tasviriy san'at deymiz yoki o'sha insonni tafakkurini rivojlanishi aynan shu davrda juda ko'p nima deydi, taraqqiy etdi. Aynan o'sha nima davrda? Neandertal davri, demak bu tosh davriga nisbatan oladigan bo'lsak, o'sha mezolit davrini tashkil qilsa, masalan, demak so'nggi paleolit davrida inson tafakkurida bir muncha yuksalish hozirgi inson tafakkurga yaqinlashish darajasi oshdi. Demak, inson endi fikrlashi, o'ylashi, his qilishi, tevarak atrof haqidagi bilimlarni o'zlashtirishi mana shu davrda juda yuksaldi. Lekin buni boshlang'ich bo'g'inini biz baribir tarixchilar, arxeologlar Neandertal davri deymiz. Ya'ni Neandertal tipiga mansub bo'lgan odamlarni aytib o'tamiz. Inson paydo bo'lishi yo insonni o'sha mehnat tufayli insonni tafakkuri shakllanadi. Dastlab mehnat tufayli shakllanadi. O'sha mehnat. Mehnat nimadan? Masalan, ovga chiqadi. Bilamiz, ibtidoiy odam ov marosimini asosiy masalan hayvonlarni ovlash. Go'shtni xomlay yeyilgan. Bizga ma'lumki, Neandertal davri bu miloddan avvalgi 100-40 mingyilliklarda oladi davri. O'zbekiston hududidan bitta misol keltiramiz. O'sha O'zbekiston janubidan topilgan Teshiktosh g'oridan Atlantik 1939-yilda topadi. O'sha ko'milgan 8-9 yoshli bolani qabri chiqadi. O'sha qabrda ko'milgan birgalikda tog' echkisini, bir juft o'sha tog' echkisini choxlari ko'milgan bo'ladi. Ko'milgan bo'lgan. Endi inson diniy tasavvur vujudga kelyapti-da. Ya'ni o'sha inson vafot etgandan keyin narki dunyoda yashash. Shuning uchun ham bu yerda ilk diniy tasavvurlar o'sha Neandertal davrida vujudga kelganligini bu isbot hisoblanadi. Endi inson ibtidoiy odam ov jarayoni. Uda to'da bo'lib yashagan, yolg'iz yasholmagan. To'da bo'lib yashagandan keyin ovga ham to'da bo'lib chiqiladi. Xuddi shunday o'sha tasviriy san'atni paydo bo'lishida inson ovdan chiqish ovga borayotganda hayvonni cho'chitmaslik maqsadida ohradan foydalanadi. Endi ohra nima u? Ohra nima? Bu qizil tuproq bo'ladi. Masalan, o'sha tog'li hududlarda qizil tuproqni badaniga surtadi. O'sha suvga anov qilib. Sababi nimada? U chunki insonni hidi biladi. Hid bo'lgandan keyin hayvon hidni sezadi. Ovga chiqqandan keyin hayvon masalan 100 metrdan 200 metr, 100 metrdan masofadan hidni sezgandan keyin hayvon cho'chiganda qochadi. O'sha hidni yo'qotish maqsadida ular badaniga butun tanasiga o'sha ohrani surtadi. Endi ohra qanday tayyorlanadi? Ohra o'sha qizi tuproqni suvga aralashtiradi-da, hayvonni yog'i bilan o'sha tuproq yog'i bilan aralashadi va qizil ohra hosil bo'ladi. Va shuning ular birinchi marta o'sha ovga o'sha chiqayotgandan so'ng o'sha narsani badaniga surtadi, butun tanasiga surtgandan keyin u o'sha hidni yo'qoladi. Va buning natijasida hayvonni cho'chimaydi. Buni bilamiz, hayvonlar hid bilish organi juda yaxshi rivojlangan, sezgir. Mana shuning natijasida endi mana ohra vujudga kelyapti. Endi tafakkur shakllangan. Tafakkur shakllanyapti. Aynan elementlari ham rivojlanib boryapti, to'g'rimi? Shunday. Keyin buni o'sha ov sahnasini inson tasavvur qilyapti, ko'rayapti-da va o'sha g'orlarda biz bilamiz, o'sha eng ilk o'sha qadimgi qoyatosh rasmlari o'sha Yevropa davlatlarida, Yevropa hududlarida to'g'ri keladi. Masalan, Fransiyadagi Lasko g'orida tasvirlar yoki Altamir Ispaniyadagi Kapova g'oridagi qoyatosh rasmlarini misol keltirishimiz mumkin. Bunda o'sha bizonlarni rasm chizish, umuman o'sha ibtidoiy odamlar ov qilish sahnasi chizilgan. Endi taniqli olim arxeolog Aklanikovning fikriga ko'ra, ilk tasviriy san'atlar miloddan avvalgi 35-mingyillikda vujudga kelgan degan
fikrlarini keltiradi. Endi xo'p, tasviriy san'atni nima uchun o'sha Laskoda yoki bo'lmasam Ispaniyadagi Altamir g'orlarida chizilgan? Ularga nima kuch bergan? Biz aytib o'tdik, o'sha diniy tasavvur vujudga kelgandan keyin, o'sha Neandertal davrida diniy tasavvur vujudga kelgandan keyin ibtidoiy odam mana shu joyda rasm chizgan. Masalan, hayvonni rasmini ov qilgandan keyin, ovda o'lja bilan kelgandan keyin shuni o'sha ko'rgan narsasini o'shanda chizgan. Keyin bu shunday udumga o'tib ketadiki, ovda borayotganda o'sha chizilgan rasmlarga diniy marosimlar o'tkazadi. Nima uchun? Ovdan o'sha unumli kelish uchun, ovimiz barovidan kelish uchun maqsadida o'shanga sig'inishib, e'tiqod qilib, marosimni o'tkazgandan keyin o'sha to'da boshliqlari ovga chiqib ketadi. Va ovdan o'lja bilan kelgandan keyin o'sha hayvonni bizonmi yoki tog' echkisimi yoki o'sha yovvoyi otmi, ularni o'sha bo'lish jarayoni ham o'sha yerda o'sha o'sha g'orda, o'sha qoyatoshlarda, o'sha yerda bo'linadi o'sha chizilgan joylarda. Endi bu bevosita tasviriy san'at diniy marosimlar bilan bevosita bog'liq. Bu bunda ham o'sha ongni tafakkurni shakllanishini bosqichi hisoblanadi. Endi bu bir element, ov sahnasi. Yana qanday inson tafakkurni shakllanishining ilk belgilari bor? Bunga ham yana to'xtalaylik. Mana bular juda chiroyli tushuntirib berdilar. Sizlarda qanday fikr bor? Inson yovvoyi hayvonlar demak, yeb ketishidan deymiz, ularga yem bo'lishidan qo'rqgan va tabiat hodisalaridan qo'rqishni boshlagan va o'sha orqali o'zini himoya instinktini yaratgan. Ya'ni u har bir insonda, har hayvonda ham, insonda ham o'zini himoya instinktlari bo'ladi. O'sha himoya instinktlarida ular tafakkur rivojlanmasa, ular g'orga borib yashamas edi. To'g'ri. Tafakkur bo'lmasa, ular ov qilmas edi. Tafakkur bo'lmasa, ular tasviriy san'at deymizmi, diniy marosim o'tkazish bo'yicha, ya'ni u qo'rquvidan o'sha tafakkuri borligidan, demak, shu narsani qilsam, shu narsaga, demak, olov yoqsam yoki nimadir qilsam, u narsa meni o'sha o'zim bilmagan kuchlardan himoya qiladi degan tushuncha mavjud bo'lgan. Mana shu tafakkurni natijasida, ongni rivojlanganligi natijasida savol tug'iladi-da. Ibtidoiy odam nima uchun g'orda yashagan? G'or qayerda joylashgan? Masalan, g'orlar tog'da. Biz bilamiz, tog' sovuq. Yirtqich hayvonlarga boy. Da, o'sha ibtidoiy odam uchun eng himoya qiladigan joy tekislik bo'lgan. Masalan, ongsiz hayvon o'ziga in qurgan, masalan. U, masalan, ibtidoiy odam in qurishni bilgan, tekislikda jamoa bilan maqsad ham o'sha hayvonni o'zini himoya qilish maqsadi ham jamoa bo'lib yashagan. Demoqchi bo'lganimki, ibtidoiy odam nima uchun g'orda yashaganligiga sabab birinchidan u yerda o'sha termachilik bilan shug'ullangan, masalan, oqsil moddasiga to'yingan o'sha pista, bodom yoki bo'lmasam o'sha oqsil yog'iga to'yingan o'sha termachilik bilan shug'ullanganlik ildizlar terish uchun tabiatdagi mavjudi bo'lgan. Keyin tabiatdagi o'sha iqlim sharoitlaridan kelib chiqib, g'or bular uchun himoya, o'zini himoya qilish uchun ham muhim joy bo'lgan. Keyin bizga ma'lumki, masalan, tekislik uchun bir oy o'sha yerda hayvon bo'lsa, insonlar ov qilgandan keyin bu hayvonlar cho'chiydi-da 50 km uzoqda ketadi. 50 kilometrgacha borish uchun uni o'sha nima deydi, suv ichish kerak-ku. Uncha yura olmaydi. Tog'larda har 3-5 kilometrda buloqlar bor. O'sha buloqlarda ham o'zini himoya qilish uchun ham hayotiy o'sha kundalik hayotida ehtiyojini qondirish uchun ham sharoitlar yetarli bo'lgan. Tushunarli. Endi haqli bir savol tug'iladi. Xo'p, dunyoning boshqa nuqtalaridan topilgan arxeologik manbalar yoki topilmalar, qoyatoshdagi suratlar bu haqda bizga qanday bir ma'lumotlar beradi? Bu haqda ham bir to'xtalib o'taylik. Dunyoda ham juda ham ko'plab qoyatosh rasmlar topilgan. Va yuqorida aytganidek, xolaraga aytgandek, Altamir g'orlari yoki Kapova g'orlaridan juda ham ko'plab qadimiy yodgorlik topilgan. Umuman uning yoshi bundan 35 ming yil ilgari deb aytiladi. Lekin hozirgi kunda shu Indoneziyadagi orollardan yangi topilgan qoyatosh rasmlari bor. Ularning o'rtacha yoshi 10 ming yil deb aytilardi. Lekin hozirgi kunda shu radioizotop usuli yordamida o'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, ularning yoshi 45 500 yil atrofida deb ilgari surilmoqda. To'g'ri, lekin bu faraz hali butun dunyodagi olimlar tomonidan tan olinmagan.
Lekin agar shu narsa isbotlanadigan bo'lsa, o'sha tarixdagi o'zgarish bo'ladi va bu o'zgarishni nimada ko'rishimiz mumkin? O'sha Avstraliyadagi odamlar, hali Avstraliya kashf qilinmasidan oldin u yerda ham odamlar yashagan. Aynan o'sha odamlar u yoqqa ko'chib borish uchun kamida 65 ming yil ilgari yashagan bo'lishi kerak. Bu odam yana hozirgi kundagi aqlli insonlar bo'lishi kerak. O'sha Kromanyon odami deymiz, shunaqa odam bo'lishi kerak. Agarda shu narsa isbotlanadigan bo'lsa, bu Indoneziya orollaridan deyarli 45 ming yildan oldingi rasmlar ham topilish mumkinligini ehtimolini kiritadi va bu o'sha eng qadimgi qoyatosh rasmlari bundan 35 ming yil oldin degan farazni sal yoshini kattartirishi mumkin. Uzaytirishi mumkin. Undan tashqari o'sha boshqa dunyoni boshqa joylarida ham o'sha Hindistonda yoki bo'lmasa Amerika qit'asidagi o'sha mayalar yoki bo'lmasa Yevropadan topilgan barcha yodgorliklar qoyatosh rasmlari o'sha yuqorida aytilgandek tabiiy joy muhitdan kelib chiqib tasvirlangan. Juda ham ko'pchilik joylarda bizon, misol uchun O'rta Osiyo hududida bizon emas, ko'proq echki, ba'zi joylarda samoviy otlar. Umuman olganda o'sha inson o'zi ko'rgan narsasini chiza olgan va boyagidek ongi rivojlanishida qo'shimcha qilib aytish mumkin, shu insonda tabiatga bo'lgan qiziqishi ongi rivojlanishida asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. Keling endi bizdagi Markaziy Osiyoda topilgan mana shu qoyatosh suratlaridagi tasvirlarga e'tibor bersak-da, demak, bir narsaga aniqlik kiritib oldik. O'sha arxeologik manbalardagi ilk tasviriy san'atni ko'rinishi bu qoyatosh suratlarida aks etganligini. Xo'sh, Yevropada qoyatosh suratlarida aks etgan tasvirlar qanday edi-yu? Aynan Markaziy Osiyo hududidan topilgan qoyatosh suratlaridagi rasmlar qanday? Ko'proq qaysi rasmlar aks ettirilgan? Bizda ko'proq mana yuqorida esladik, ov manzaralari Yevropada qanday bo'lgan? Diniy e'tiqod bilan bog'liq bo'lganmi? Shunga ham bir aniqlik kiritaylik. Endi juda yaxshi savol bo'ldi. O'zbekiston hududida Markaziy Osiyoda desak ham mubolag'a bo'lmaydi. O'zbekiston hududida eng O'zbekiston janubida joylashgan bu davriy jihatdan mezolit davriga to'g'ri keladi. Zaravutsoy qoyatosh rasmlari. Xo'p, Zaravutsoy 1939-yil Ovchi Lamayev tomonidan topiladi. Va Parfionovga o'sha muzey, o'lkashunoslik muzey direktori Parfionovga xabar beriladi. Va dastlabki ekspeditsiyani o'sha 2. jahon urushi arafasida o'tkaziladi. Bu 41dan 45-yilgacha Parfionov bu yerda 3 marta ekspeditsiya uyushtiriladi. Dastlab o'sha 41-yilda asosiy suratlar chizilib olingandan keyin bu yerda 27 ta kamardan 264 ta rasm aniqlanadi. Eng qiziqarlisi buni davri. Davri shundaki, Parfionov buni o'sha so'nggi paleolit davri deb ataydi. Buni o'sha aniq kasb rassom bo'lgan Raginskiy ham buni o'sha fikrini qo'llab-quvvatlaydi. Endi bu yerda eng qiziqarli tarafi bor-da, hozir butun dunyoda rasmlar o'xshashmi, o'xshash emasmi degan savolda ana Zaravutsoy misolida aytamanki, bu yerda 25 ta odam tasviridan 19 tasi niqob kiygan, konussimon, ya'ni tuyaqushga ko'rinishga o'xshaydigan odam tasviri qiziqarli hisoblanadi. Bu Markaziy Osiyoda. Albatta, o'sha Zaravutsoyda petroglif olimlar tomonidan juda dolzarb bahs munozaraga sabab bo'ladi. Ayniqsa o'sha 1950-yilda juda katta bahs munozara ketadi. Buni yoshi, bu so'nggi paleolitmi yoki boshqa davrmi? Bu nima uchun bu konussimon kiygan tuyaqushga o'xshaydigan odam, niqob kiygan odamlar nima ma'noni anglatadi? Bunaqa tasvir Markaziy Osiyoda kamdan kam, umuman O'rta Osiyoda kamdan kam holatda uchraydi. Sababi bu yerdagi o'sha tuyaqush ko'rinishidagi rasmni turlicha izohlanadi. Misol uchun Farmazov o'sha ovdan ovda chiqayotganda hayvonni cho'chitmaslik maqsadida o'sha hayvonni terisidan yopinchi o'sha kiyib olishgan. Va o'sha hayvon shoxlarini, o'sha shoxlaridan ham o'sha o'xshashligi uchun shoxlaridan ham foydalangan deydi.
Hozir ki mesela osha etnografik ma'lumotlarga qaraganda ham osha hayvonni ovlash uchun shundan foydalanadi. Endi bunu keyin Abdujabbor Kabirov ham xuddi shu xulosaga kelardi. Endi Zarauch soyida qoyatosh rasmlarini izohlaydigan bo'lsak, joylash hududiga ham e'tibor berishimiz kerak. Asosan joylash e'tibor osha Zarauch soyida Ko'xtang tog' tizmasida joylashgan bo'lib, dara keng, juda ham keng, toraygan qismida rasm chizilgan. Nima uchun toraygan qismida? Sababi ikki tarafi ham, daraning ikki tarafi ham quyuq archa hisoblanadi. Ov qilish uchun juda qulay joy bo'lgan. Toraygan qismida hayvonlarni daraga qaratib, ikki tarafdan o'sha yovvoyi bizon yoki bo'lsa yovvoyi buqalarni haydab o'sha darancha kirgizadi. Toraygan qismida to'siq qo'yiladi toshlardan va hayvonlar to'da bo'lib qoladi. Buning natijasida tepadan o'sha kamon orqali yoki tosh irg'itish orqali, o'sha otish orqali o'sha hayvonlarni ovlash yaxshi bo'lgan. Ya'ni u yer qapqon vazifasini bajaradi. Shuning uchun ham bu Zarauchsoy tasvirlarida shu tasvirlar juda ham ajoyib qilib chizilgan. Endi dini tasavvurlarda ham ko'rishimiz mumkin. Zarauchsoyda dini tasavvurlarga yana bir misol keltiramiz. Sababi ovdan oldin, ovdan keyin ham o'sha yerda sig'inilgan. Ovdan oldin ovimiz barobardan kelish uchun keyin o'ljan olib kelgandan keyin ham o'sha yerda taqsimlangan. Demoqchi bo'lganimki, keyin buni o'sha Xo'ja Nazarov, o'sha ustozimiz Xo'ja Nazarov ham turlicha izohlaydi. Lekin yana bitta qiziqarlisi shundaki, Parfiyonov 27 ta g'ord kamardan 27 ta kamarni o'rgangan bo'lsa, keyin bu yerda o'sha 60-yillarda Jukov keladi. Jukov bu yerda 13 ta kamarda rasm borligi, boshqa kamarlarda rasm yo'qligini to'g'riroq 13 ta kamarni aniqlaydi. Keyin Abdujabbor Kabirov bilan Xo'ja Nazarov 80-yillarda kelib u yerda o'rgansa, u yerdan 8 ta kamardan topiladi. Lekin shu vaqtgacha o'sha 27 ta kamarni hali aniqlanmagan. Bizning tadqiqotimizga ko'ra, hozirgi kundagi tadqiqotlarimizga ko'ra, bu yerda hozir 17 ta kamar aniqlandi. Xo'sh, dunyoning boshqa nuqtalaridagi qoyatosh suratlarida nimalar aks etgan edi? Dunyoning boshqa nuqtalaridagi tasvirlarda o'xshashlik taraflari bor, lekin ma'no, mazmun jihatdan farq qiladi. Masalan, o'sha tuyaqush ko'rinishidagi niqob kiygan odam tasviri biz aytdik, butun dunyoda kamdan-kam holatda uchraydi bu rasm. Lekin ov marosimi, masalan, u yerda bizonni rasmi yo'q. Masalan, davrlashtirishda ham hayvonga qarab davrlashtiriladi. Masalan, bizon bu qadimiy hisoblanadi. Chunki bronza davrida kelib, o'sha neolitda kelib qirila boshlaydi. Umuman asosiy o'sha hududdagi yashagan ibtidoiy qabilalarni madaniyati, turmush tarzini o'rganadi. Bu boshqa hududdagilar bilan farq qiladi. Demoqchi sizki, o'sha turmush tarzi sharoitidan kelib chiqib rasmlar aks ettirilgan. Yaxshi bir ma'lumot berdingiz, lekin bir bahsli savollarga sabab bo'luvchi ma'lumot berdingiz. Bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimizda haqli bir savol tug'ilishi mumkin. Xo'sh, yaqin o'tmishni gapirib berdingiz. Parfiyonov tomonidan kashf etildi, o'rganildi dedingiz qoyatosh suratlarini. Xo'sh, ungacha bo'lgan davr bor, to'g'rimi, tariximizda? Ungacha bo'lgan davrda qoyatosh suratlarini o'rganish yo'lga qo'yilmaganmi? Qancha allomalarimiz bor, olimlarimiz bor, ularni asarlarda, manbalarda bu haqda ma'lumotlar bo'lmaganmi degan savol paydo bo'lishi tabiiy hol. Bu savol bo'ldi. Asosiy manbalarga e'tibor beradigan bo'lsak, Abrayxon Beruniyning qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar kitobida qoyatosh rasmlari haqida ma'lumot beriladi. O'shandan boshlanadi. Demak, Beruniy bobomiz o'rganganlar, to'g'rimi? Yo, ma'lumot tarix, yo, chuqur emasda ma'lumot berib ketgan. Endi bizga asosiy qoyatosh rasmlar haqida dastlabki o'sha ma'lumotlar o'sha 19-asrning birinchi choragidan boshlanadi. Xususan Markaziy Osiyoda dastlabki 1834-yilda Dipezin, ya'ni rus zobiti, askari
Depezini kundaliklarda ko'rishimiz mümkün. Bu Bo'kan tog' deymiz. Hozir Qizilqumdagi o'sha Bo'kan tog' tizmalarida 1834-yil o'zini esdalik kundaliklarida yozib qoldirgan. Keyinchalik bu O'zbekiston Markaziy Osiyoni oladigan bo'lsak, ikki qismga bo'lamiz. O'rganish bo'yicha-da davrlashtirish o'sha dastlabki. Birinchisi o'sha 19-asrning birinchi choragidan 20-asrning ikkinchi yarmigacha. Ya'ni 20-asrning o'rtalarigacha olsak, ya'ni 1952-yilgacha-da. Undan uyog'i hozirgi kungacha olimlar. Endi dastlabki keyin o'sha Depezindan keyin bizga ma'lumki Turkiston arxeologiya o'lkashunoslik o'sha a'zolari tomonidan Lukashen tomonidan ham bir qancha dastlabki rasmlar topiladi. Keyinchalik o'sha Vasilievskiy masalan Sharqiy Tyanshanni o'rganib, Sharqiy Tyanshan tog' tizmalaridan dastlabki qoyatosh rasmlar topiladi, u haqda ma'lumot beriladi. Va keyin o'sha 50-51-yillarda Vornovskiy, o'sha Vornovskiy tomonidan bu o'sha Namangan viloyatidagi hududlar, tog'li hududlardan dastlabki qoyatosh rasmlari aniqlanadi. Bu endi bu qoyatosh rasmlari oxira bilan emas. Yana bitta narsani e'tiborga olaylik. Qoyatosh rasmlari ikki turga bo'linadi. Birinchisi qizil oxira bilan chizilgan rasmlar. Bu qizil oxira bilan chizilgan rasmlar juda noyob, qadimiy hisoblanadi. İkincisi çöküşlenip taşka işlengen rasmlar. Çöküşlenip taşka işlengen rasmlar bu işe taşlarda çöküşlenip işlenadi. Bu fanda petroglifler değil. Dünya tarihi de şu arkeologlar ya ki olimlar tomonidan fakat koyata suratları bu içi bir yagona bir hudud belgilenmedi. Bütün dünyada koyata suratları umumiliği cihatta olinadi ve alohida din ya ki alohida bir tasvirler umumiy holatda deyarli uchramaydi. Barchasida o'sha ov tasvirlari juda ham ko'pchiligida yoki qanaqadir hayvonlar yoki bo'lmasa qanaqadir urf-odatlar yoki qo'l izlari shuning uchun olimlar tomonidan aytiladiki, qoyatosh suratlari yagona bir millat yoki yagona bir dinniki emas, umumiy dunyoniki degan tushuncha bor. Chunki butun dunyo bo'yicha ilk din shakllanadimi yoki bo'lmasa ilk millat shakllanadimi, barchasi bu bosqichdan deyarli o'tgan. Qoyatosh tasvirlarini farqli yoki o'xshash jihatlar haqida gapirganda bu o'sha masalan O'rta Osiyo yoki Yevropa hududi yoki dunyoning boshqa hududlari bilan o'xshash farqlilik jihatlari haqida gapirganda eng birinchi navbatda bu ko'proq Yevropa hududlarida davriy nuqtai nazardan qadimgiroq. Qoyatosh suratlarini yaratilish. Bu mana hamkasbimiz aytib o'tdi, ikkita tur ishlangan rasmlar. Bittasi rang tasvir, o'sha bo'yoq bilan. Ikkinchisi o'yib, toshga o'yib chizish orqali. Aynan mana shu turda ham eng qadimgilari mana Yevropa hududidan topilgan oxirgi asosli ma'lumotlar bu Gibraltar g'oridan shu 40 ming yillik o'sha qoyatosh suratlari, bular hammasi dastlabki o'sha paydo bo'lgan vaqtda rang tasvir usuli bilan berilgan. Ya'ni o'sha qizil oxira, faqat qizil emas, turli xil rangda bu. Qoramtir bo'lishi mumkin, kulrang, jigarrang, turli rangda bu o'sha rangni tayyorlash jarayonida unga qanaqa minerallar qo'shilganligiga bog'liq. Asosan shu marganisdan foydalangan. Oxira, marganis hamda o'sha hayvon yog'i hamda kuygan o'sha yog'ochni nimasi, kuyindisini qo'shgan rang chiqarish uchun va keyinchalik keyingi davrda o'sha o'yib o'sha cho'kishlash orqali tasvirlarni berish paydo bo'lgan. Bu qaysi davrda endi o'yib chizish? Bu endi masalan O'rta Osiyo miqyosida oladigan bo'lsak, o'yib cho'kishlangan rasmlar bizda 4000 yildan qadimgi emas. Shu asosan inalik davrida. Asosan. Keyingroq oladigan bo'lsak, keyinroq oladigan bo'lsak ham o'sha o'yib tasvirlangan cho'kishlash orqali bu shu asosan inalik davridan. Neolit inalik davridan. Endi qiziq savolda bu. Sizlar mana yoshini, qaysi davrdaligini va qanday rasmlar shaklda chizilganligini, qaysi bo'yoqlardan yoki qaysi bir jismlardan chizilganligini aniqlab aytib beryapsizlar-da. Tomoshabin uchun qiziqda. Buni sizlar qanday aniqlaysizlar? Endi buni juda ham qiziq savol. Birinchi masalan toshga rasm chizishda asosiy o'sha qadimgi rassom
Birinchidan toshni yaxshi bilgan. Tosh o'sha mayda qumdan tashkil topgan, satqi tekis, qora jigar rangda o'xshaydigan toshlarda ko'proq chizilgan. Endi chizilish uslubi asosan tosh, po'lat, temir, qattiq buyumlar yordamida cho'kishlanib ishlangan. Endi masalan yana bitta narsa ko'plab o'sha qoyatosh rasmlarida qadimgi rassomning faoliyati ham chizilganda o'zini masalan qo'lida cho'kish ishlab, cho'kish olib turib bir nuqtada urayotgan tasviri. Endi bunda juda ko'p olimlarimiz qoyatosh rasmlarini davrlashtirish nihoyatda og'ir. Qiyin. Juda ham qiyin desak ham bo'ladi. Sababi masalan u toshdan foydalanganmi? Masalan o'sha qoyatoshda cho'kishlab ishlangan rasmlarda toshdan foydalanganmi yoki temirdan foydalanganmi? Buni qanday aniqlash mumkin? Bu bo'yicha bizga ma'lumki 1970-74 yillarda Sarmish soyida Abdujabbor Kabirov bilan Mirsoatov ustozlarimiz tajriba o'tkazganlar va o'sha tosh bilan ishlangan tosh, qayroq tosh, shu o'sha temir metaldan foydalanish jarayonida ular o'z biri o'sha toshlarda rasm chizib ko'rgan. Buning natijasida o'sha 90 gradus bilan 80 gradus oralig'ida urilgan, cho'kishlangan tasvir nuqtasimon holat qoldirishi, o'sha toshda nuqtasimon qoldirish. 70-65 gradusda urilgan toshda o'sha toshda tuxumsimon iz qoldirilishi. Yoki keyingi o'sha 60dan 50 gradusgacha urilgan toshda esa uzun chiziqroq izlar qoldirilishi. Keyin temirdan foydalanganligi asosan o'sha toshda yuzasi kichikroq bo'lib chuqurroq kirilishi. Bular natijasida bular tajriba o'tkazgan. Bu sovet davrida ilk tajriba bo'lgan. Ungacha bo'lmagan. Ha, ungacha unday tajribalar o'tkazilmagan. Keyinchalik takomillashadi. O'sha 75dan keyin yana o'sha Rossiyada Petrograf olimlaridan Sher yoki Devlet tomonlaridan tajriba o'tkaziladi. Shu tomoshabinga tushunarli bo'lish uchun davrini qanday aniqlanadi? Masalan, rang tasvir orqali berilgan tasvirlarda o'sha yuzasidan ko'chirib olinadi, ozgina qirib. Buni geoximiyaviy analiz qilinadi. Maxsus laboratoriyaga olib borib. Laboratoriya tahlil orqali o'shani yoshini aniqlash mumkin. Cho'kishlab o'yib chizilgan rasmlarda davrini aniqlash, mana hamkasbimiz aytib o'tdi, har bitta metalni paydo bo'lish davri ma'lum bizga. Masalan, inalit davri qachondan boshlanadi? Masalan, o'sha misni dastlab inson kasb qildi, kashf qilindi, bronza kashf qilindi, temir kashf qilindi. Va o'sha o'yilganda har bitta o'sha metal o'zidan turli shakldagi iz qoldiradi. Masalan, chuqurligi turlicha. Albatta, masalan, temirga nisbatan mis u darajada chuqur iz qoldirmaydi yuzaga urilgan vaqtda. Mana shu o'yib cho'kishlanganda o'sha ariqchani izini chuqurligi, o'lchami, boshqa sirtidagi boshqa xususiyatlariga qarab o'sha nima bilan ishlov berildi, mana shunga qaragan holda taxminiy ravishda chiqarish mumkin davrini. Bu bitta usul. Ikkinchi usuli tasviriy san'atni umuman shu qoyatosh suratlarini yoki umuman arxeologiyada barcha nimalarni ham solishtirma holda davrini aniqlash degan usul bor. Masalan, bitta madaniyat yaratgan mana sopol idish, bitta shakli, sopolning shakli o'sha davrda boshqa hududlarda ham paydo bo'lgan. O'sha buni aniq bir nima bilan aytaylik, bir laboratoriya tahlillari boshqa o'tkazish ko'pchilik holatda shart emas. Boshqa hududlar bilan solishtiriladi. Solishtiriladi. O'sha sopolning shakli solishtiriladi. Manbalar bilan. Tasviriy o'sha qoyatosh suratlarida ham xuddi shunday. Masalan, mana o'sha Xolajon bilan birga tahlil qildik, maqola berdik yaqinda. Mana Kattaqo'rg'on tumanidagi
bir ikkita darada o'sha topilgan qoyatosh suratlar. Bu yerda shunday holat bo'lyaptiki, buqa bilan inson tasvirlangan yonma-yon. Bu tasvirni tasvirlash uchun o'sha qoyatoshni ma'lum bir qismida joy tanlangan. Shunday joy tanlangan. Maxsus joy tanlangan. Joy tanlanishi endi o'sha uzoq hududdan ham o'sha tasvir yoki o'sha mintaqada, o'sha joydagi turli nuqtalardan bir xil ko'rinishini e'tibor olgan. O'sha qoyatoshni burtma yuzasida tasvirlangan. Ko'pchilik holatlarda inson bilan buqani birgalikda tasvirlanishi bu hosildorlik ramzi sifatida talqin qilingan. Va mana shu jarayon aynan bronza davrida yaqin sharqdan to mana Oltoy janubiy Sibir hududlarigacha yoyiladi. Endi biz o'shani ko'rganimizdan keyin birinchi ozroq shubha paydo bo'ldi chunki tasvirda ancha chuqur urilgan. Chuqur urilgan bu balkim keyingi davrdir degan tasavvur paydo bo'ldi. Masalan, o'sha ilk Timur davri yoki keyinroqdir. Lekin yaxshilab o'rganganimizda bu o'sha qo'shimcha mana shilfovka degan usul bor. O'sha qoyatoshni rasmini cho'kishlab chiqqandan keyin buni o'sha ariqchalarini qo'shimcha tozalangan. Qo'shimcha tozalangan, o'shani hisobiga bu ancha chuqur holda tasvirlangan rasm. Qo'shimcha qilmoqchiman Akmal akaning fikriga. Asosan o'sha davrlashtirishda birinchi narsa uning rasmining mazmun mohiyati juda ham e'tiborli bo'ladi. Keyin o'sha hayvonni turlari. Masalan, ibtidoiy buqa o'sha ilk birinchi minglikda kelib qirilib keta boshlaydi. Masalan, buqa tasviri asosan butun dunyoda qoyatosh rasmlarida asosiy ol manzarasida markaziy maydonni egallagan buqa tasviri turadi. To'g'ri. Buqa endi turlicha izohlanadi. Masalan, hindlarda, Hindiston hududida o'sha Rigvedada buqa bu hosildorlik xudosi hisoblanadi. E'tibor bersangiz, buqaning shoxlari oy shaklida bo'ladi. Qayrilgan. Oy shaklida bo'lsa, oy xudosi hisoblanadi. Endi buqadan foydalanish, masalan, ilk dehqonchilik bilan bog'liqda bu narsa. Yerni haydash, omoch bilan u o'sha buqalardan foydalangan. Buni ham hosildorlik xudosi belgisi hisoblanadi. Chunki buqa o'sha hayotning davomiyligi, ya'ni insonni o'sha yerdan foydalanishi, dehqonchiligi, bu o'sha hammasi o'sha neolitdan boshlanib to birinchi minglikkacha bo'lgan davr ichida buqalarning tasvirlari uchraydi. Endi buqalarni yana o'sha Sibir o'sha Mongoliya hududlaridan topilgan bir nechta buqa tasvirlarida tanasida doira shakli bor. Doira shakllari bilan bezatilgan. Ramziy ma'no bo'lgan. O'sha bezatilgan. Bu buning o'sha 9 ta doira shakli bor. Ayrimlarida 7 ta. Bu bilan olimlarimiz turlicha izohlagan. Buni masalan 9 oy. Inson homilador, masalan, homilador bo'lsa, 9 oy ko'tarib yuradi bolani. Bu hayot davomiyligi. Yoki bo'lmasam 7 ta doira shakl qilingan, bu 7 hafta kuni bildiradi. Ya'ni astronomik belgilar ham mujassam etiladi. Shuning uchun ham yana O'zbekiston hududidagi buqa tasvirlari o'xshashliklari butun o'sha dunyodagi qoyatosh rasmi o'xshashliklari bilan izohlanadi. Sababi masalan Zarabtsoyga ham buqa tasviri bor. Asosiy o'sha buqalarni ov marosimi aks etgan. Va yana bitta O'zbekistonning janubida joylashgan, bu Qashqadaryo viloyatida joylashgan Quruqsoy qishlog'ida joylashgan Sipantosh rasmi. Ular qizil oxra bilan chizilgan. O'zbekiston huda eng qadimgi tasvirlar o'sha Zarabtsoy Sipantosh. Tasvirlari hisoblanadi. Tushunarli. Yaxshi bir ma'lumot aytdingiz. Umuman qoyatosh suratlarini davriylashtirish juda muammo va qiyin deb aytdingizda. Mana suhbatimizda ma'lum bo'lyaptiki, ilk tasviriy san'at ko'rinishlari aynan qoyatosh suratlari. Xo'sh, biz yana shunday qoyatosh suratlarini ko'ramizki, bu bizning studiyamizda ham aylanib turibdi. Qoyatosh suratlarida
Arab yozuvlarini ko'ramiz-da. Bu demak, o'sha arablar Markaziy Osiyoga kirib kelganligi, islom dinini yoyilganligi va undan keyingi umuman tarixiy jarayonlarda bosqinlar ko'p bo'lgan, to'g'rimi? Umuman bir hududdan bir hududga boshqa millatni yoki boshqa xalqni ko'chib kelishlari juda ko'p bo'lgan. Bu qoyatosh suratlarda qanchalik o'zini ta'sirini ko'rsatgan? Bunga ham bir oydinlik kiritaylik. Ko'rs umuman ta'sirini o'tkazganmi o'zi? Bosqinlarda ta'sirlarga, nafaqat ta'sirlarga, butun jamiyat hayotiga ta'sir qiladi. Bu hamma sohada ko'rinadi. Birinchidan, urush bo'lgandan keyin juda ham ko'pchilik soha vakillari, asosan erkaklar urushga jalb qilinadi yoki bo'lmasa boshqa sohadagi hamma yo'nalishlar urushga qaratiladi. Xususan tasviriy san'atda ham, yana uning ustiga arablar bosqinlarida endi asosan islom dini yoyilishi bilan bog'lanadi. Islom dinida jonli narsalarni tasvirlash mumkin emas. Shuning uchun ham aynan shu islom bosqinidan keyin yo islom bos arablar bosqinidan keyin islom dinini yoyish natijasi tasviriy san'at sohasida xattotlik san'ati bilan o'rin almashgan. Albatta buni ta'siri bor. Buni biz o'sha qoyatosh rasmlaridan tashqari devoriy suratlar ham bor. Afrosiyobdagi devoriy suratlardan bilishimiz mumkin. Unda odamlarning tasviri bo'yniga qilich tortilgani yoki bo'lmasa o'sha devoriy suratlarga shikast yetkazishga harakat qilgani, boshqa joydagi ham har qanday odam tasvirini tasvirlash mumkin bo'lmaganligi bilan izohlashimiz mumkin. Undan keyin esa o'sha tasviriy san'atdagi juda ham ko'pchilik insonlar yoki bo'lmasa undan keyingi davrda yashagan odamlar asosan xattotlik san'ati bilan shug'ullanadi. Buni biz o'sha tepada aytgan, Xolir akam aytganday, o'sha arab yozuvlarini topilishi bilan ham izohlashimiz mumkin. Endi ular asosan yozuvda turli xil yo'nalishlar bilan shug'ullana boshlaydi. Va devoriy tasvirlar bilan deyarli shug'ullanmay qo'yadi. Yana qo'shimcha qilib shuni aytish kerakki, mana har bir bir davrda ishlangan devoriy suratni ustiga yana boshqa davrda yana shunga yaqinroq yoki aynan shu suratni ustiga yana o'yi boshqacha shakl qilib surat ishlangan holatlar ham mavjud. Mana bu ham bir o'ziga xos jihati hisoblanadi. Har bir davrda demak o'zgarib boradi. Bitta sababdan shunday ishlangan. Bitta portret. Endi bunga sabab masalan tasavvur qiling, endi oddiy fikrlashimiz kerak. Bunga o'zingiz keldingiz, ko'rdingiz, bir qanaqadir suratni ko'rdingiz-da, o'shandan qanaqadir ta'sirlandingiz. Bu yaxshi chizilgan ekan yoki qanaqadir mana bu joyini o'zgartirib, bunaqa buni ham qo'shib qo'ysam degan bir odamni o'zini bir fikri bo'ladi har bir joyda. Menimcha xabarda bo'lsa kerak. Istak bo'lishi mumkin. Ana shu jihatdan keyingi davrlarga kelib, ustiga demak, rasm chizish holatlari va keyinchalik mana bu endi birdaniga hozir arablar joyiga o'tdik, arablar nimasiga o'tdik, lekin arablargacha bo'lgan davrda ham bu juda ko'p har xil shaklda o'zgargan holatlari mavjud. Buni endi keyingi davrlarda asosan endi biza bilamizki qaysi shaklda mana har xil shaklda deysiz qanday shaklda har xil shakl masalan nima xandasiy shakllar deyiladi ya'ni geometrik shakllar mavjudda masalan bu ham bir o'ziga xos jihat endi ko'proq biza hayvon yoki insonlar tasviri yoki diniy marosim tasvirlaridan tashqari biz tushunmaydigan geometrik shakllar bor-da bu yerda geometrik shakllar nimani anglatadi masalan to'r burchak chiziq yoki parallel ikkita chiziq juda ko'p holatda uchraganadi. Nimani anglatgan bular? Endi bu masalan qani nima deb har kim har xil talqin qilinadi. Masalan, bu yo'l belgilari bo'lishi mumkin deyiladi, masalan, ayrim joylarda yoki qanaqadir ko'rsatkich belgilar bo'lishi mumkin deyiladi. Yoki masalan, ikkita chiziqni endi nayza tasviri deyish mumkin. Endi bu har xil tushunchadan kelib chiqadi. Masalan, naqsh bo'lishi mumkin asosan shu yarim oy shaklidagi yoki dumaloq shaklidagi quyosh tasvirimi endi oy tasvirimi shu dumaloq tabiatda nima dumaloq bo'lsa o'shaga yaqin bir shakllarni ko'rib o'tishimiz mumkin va arablar kelgandan keyin endi ular asosan hukmdorlarning ismlari deymiz yoki qanaqadir Qur'on tilovatida oyatlaridan bir ko'chirmalar toshga o'yilib chunki toshga o'yilgan narsa juda ko'p uzoq muddat saqlanishi bu hammaga fakt hisoblanadi. Yana bitta qo'shimcha shuni aytishim kerakki, masalan, O'rta Osiyoda topilgan qoyatosh suratlari dunyoning boshqa jihatlar, boshqa joylaridan topilgan qoyatosh suratlaridan tubdan farq qiladi. Nimasi bilan? Nimasi bilan? Qarang, mana shu joyi bor. Bunga oddiy bir misol Xo'jakentdan topilgan, ya'ni hozirgi kunda Toshkent viloyati Bo'stoliq tumanida joylashgan
Xo'jakent demak Qoyota suratlarini aytishimiz mumkin. Bunda asosan 3ta ayol tasviri berilgan, qo'lsiz qilib ishlangan 3ta ayol tasviri. Demak bu davrni asosan 4-chi mingyillik oxiri, 3-chi mingyillik o'rtalarigacha bo'lgan davr aytiladi. Ya'ni demak u yerda ular qo'lsiz qilib ishlangan. Endi buni aniq sababini bilmaymiz. Nima sababdan ular qo'lsiz qilib ishlandi? Ularni ayol qaddi-qomatini ko'rsatish va o'sha davrdagi o'sha jamiyatda mavqei yuqori bo'lgan ayollarni tasviri bo'lgan-da. Ya'ni o'sha biz biladigan o'sha matriarxat davri, o'sha davr aks ettirilgan demoqchisiz. O'sha davr aks ettirilganligini ko'rib o'tishimiz. Bu endi bunaqa tasvir deyarli uchramaydi. Va bu ham bizani katta yutug' nimalarimizdan biri, tariximizni. Boshqa hududlardan topilgan qoyatoshlardan farqli jihati yana nimalarda? Yana mana o'sha Xo'jakentda yana bitta narsa topilgan, shaxsan o'zim ko'rib, ko'zim bilan ko'rib kelganman o'sha tasvirlarni. U yerda echki suratlari bilan va odam tasviri ko'rib o'tishimiz mumkin. Hozirgi kunda ham saqlanib qolgan. Endi buni davrini o'sha sovet davridagi o'sha o'zimizda shu arxeologlarimiz tomonidan buni davrini o'rta paleolit deb berishgan. Lekin bu bunga asos endi bilmadim. Hozir meni fikrimga kimdir qarshi bo'lishi mumkin. Lekin o'sha o'rta paleolit davriga oid bo'lgan surat deyilgan narsa berilganda o'sha davrda. Shunday ma'lumot bor demoqchisiz, to'g'rimi? Qozog'iston yoki Sibir hududlaridan topilgan qoyatosh rasmlarda ayol tasvirida kiyim bilan ifodalanadi. Kiyim tasviri yoki to'rburchak yoki kiyim o'sha anosiga. Yoki o'sha soch turmaklari bilan ifodalanishi bor. Bularda asosan bizda lekin unaqa emas. O'sha Xo'jakent Karakiya soyida topilgan, keyin Sarmis soyida keyingi davr deymiz, o'rta asrlarga oid. Sarmis soyida bu bizga ma'lum Abdujabbor Kabirov tomonidan yaxshi o'rganilgan. Buni o'sha Sarmis soy qoyatosh rasmlari kitobi monografiyasi ham bor. Bu yerdan Abdujabbor Kabirov 4000 dan ortiq rasm topadi. 5000 ga yaqin rasm topiladi. Lekin mazmun mohiyati jihatdan juda boy. Buni o'sha bizga ma'lumki, osmon ostidagi muzey desak ham bo'lardi buni. Lekin ana shunda ham keng mana o'rta asrlarda ayollar kiyimlari bilan tasvirlangan rasmlar bor, lekin ko'pchilikni tashkil qilmaydi, kamroq bo'ladi. Sarmis soyida Xo'ja Nazarov hozirgi kungacha tadqiqot davomida o'sha 5000 degan bo'lsak, 10000 ga yaqin suratlar topildi. Va bu o'sha ro'yxatga olingan. O'sha atrofida Sarmis soyining atrofidagi, ya'ni Nurota tog' tizmasidagi o'sha soylardan topilgan. Arab yozuvi. Bizga ma'lumki, qoyatosh rasmlarida arab yozuvi ko'p uchraydi. Birgina misol keltiraman, masalan, Zaravut soyida arab yozuvi bor. Zaravut soyida qadimgi davrdan to o'sha bronza, o'sha mezolitdan to o'rta asrlargacha rasm chizilgan. Bu birdan qadimdan chizib uzluksiz davom etgan bu narsa. Muhammad ism yozilgan o'sha markaziy o'sha qoyatosh rasmda Muhammad hozir mana rasmimizda ham ko'rishingiz mumkin. Muhammad yoki o'sha turli oyatlarda yozilgan yozuvlar bor, lekin u o'sha asosiy ko'proq yozilganda shajara ketgan bu yerda. Ya'ni Tohir va Imronlarning shajarasi bor. Yozuvlari men shuni o'rganib tarjima qildim. Endi qisqa bo'lsa ham, lekin endi shu xulosaga kelyapmizki, o'sha Zaravut soyida qadimdan odam yashagan va o'sha arablardan keyin ham islom dini ravnaq topgandan keyin ham o'sha yerda asosiy o'sha Zaravut soyini qishlog'ini oqsoqolini nomlari yoki yozilgandir. Lekin o'sha yerda arab yozuvi uchraydi. Endi keling, mana shu qoyatosh suratlardagi ba'zi bir elementlarni tasviriy san'at yoki bugungi hayotimizdagi boshqa sohalarga bir transformatsiya bo'lib o'tgan elementlarni ko'rishimiz mumkinmi degan savolga ham oydinlik kiritaylik. Chunki mana qoyatoshlarda biz bot takrorlayapmiz o'sha tasviriy san'atning ilk ko'rinishlari bu suratlar deb. Bugungi kunda qaysi sohalarda ularni bir elementlarini ko'rishimiz mumkin? Ayol kishilarda qo'l izlari bor. Ular turli xil tasvirlangan, ba'zilarida to'rtta barmoq yoki bo'lmasa kesilgan barmoq, endi o'zini ma'nosi bor. Qanaqadir yaqin qarindoshi o'lsa, bitta barmog'ini kesgan ayollar yoki bo'lmasa shunaqa bir turli xil farazlar bor. Lekin buni hozirgi kunga bog'lasak, adashmasam shu voqealarda kelin bo'layotgan qiz unga barmoq qo'lini qo'yib, shunaqa bir urf-odat bor. Adashmasam endi aynan shuni shunaqa urf-odatga ishonishganki, uni kelajakda baxtli bo'lishi yoki ro'zg'ori butun bo'lishi
degan ma'noda o'sha qizlar ishonib shunaqa unga o'zini barmog'ini yoki bo'lmasa qo'lini qo'yadi. Aynan shu narsa o'sha qadimda ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Asosan o'sha voyaga yetgan qizlar yoki turmushga chiqish yoshidagi qizlar o'sha to'y bo'lishdan oldin rizqi butun bo'lish uchun qo'lini shunaqa qo'yib tasvirlagan bo'lishi mumkin. Shuni elementi hozirgi kundagi shu urf-odatga ko'chgan. Urf-odat an'analarda bor demoqchi. Sarmish soy, zarvot soy degan biz o'sha qoya toshlardagi suratlarni, o'sha joylarni, o'sha hududlarni ko'p ta'kidlayapmizda. Xo'sh, bugungi kunda Akmal aka mana shu qoya tosh rasmlarini, o'sha yerdan topilgan qoya tosh rasmlarini saqlash, muhofaza qilish, uni o'rganish, ta'mirlash ishlari qanday amalga oshirilyapti? Ko'ngildagidek deya olamizmi bugun biz? Umuman, Markaziy Osiyo hududidagi mana shunday qoya tosh suratlarini saqlash, muhofaza qilish, uni ta'mirlash ishlari qanday amalga oshirilyapti? Bilasizmi, birinchi navbatda mana bugungi kunda eng birinchi saqlash uchun birinchi qilinadigan ish bularni ro'yxatga olib chiqish. Chunki masalan ko'pchilik bilishi mumkin, masalan Xo'jakent mavjud o'sha qoyatosh surati yoki mana Sepantosh, Sarmish soyi masalan yoki Zarovat soyi. Shu vaqtgacha qayd etib ulgurgan hamma qoyatosh rasmlari emas bu. Hali juda ko'p. Hali juda ko'p. Chunki mana Sepantosh mana 2001-2002 yillargacha noma'lum edi. O'sha qishloq aholisi bilgan bo'lishi mumkin bo'ldi, boshqa hech kim. Mana keyin buni o'sha mahalliy aholini o'sha ma'lumot bergandan keyin mana Rustam Hamidovich bor o'rgangan dastlab va o'sha yodgorlikka e'tibor ko'p kuchaygandan keyin to'y marosimlarida kelin-kuyov o'sha hududni borib ziyorat qilish, o'sha Sepantosh rasmlarining atrofida suratga tushish bir urfga aylangan. Bu jarayonda o'sha oxra bilan ishlangan, qizil oxra bilan ishlangan bu rasmlar o'sha rasmga tushish jarayonida yaxshiroq ko'rinish uchun unga suv sepish boshlangan. Bu ham o'sha masalan issiq kunda masalan suv sepiladigan bo'lsa, bu turli jarayon sodir bo'ladi. Bu qaynab turgan tosh yuzasiga masalan suv sepish natijasi. Bu ham uni buzilishiga olib keladi. Yoki tabiiy ta'sir mavjud masalan. Tabiiy ta'sir tabiatning ta'siri. Tabiatni ta'siri. Aytaylik, nafaqat o'sha rang tasviri bilan ishlangan, balki o'yib ishlangan tasvirlar ham tabiiy ta'sir natijasida bu ham yemiriladi. Masalan, qancha qoyatosh suratlari tik turgan qoyaga chizilgan bilan bugungi kunda masalan yer yuzasida yiqilgan toshlarni ham uchratishimiz mumkin. Bu qoyatoshning bir parchasi, bu sinib tushdi u. O'sha yomg'ir qorning suvi natijasida yoki o'sha quyoshning natijasida is qizishi natijasida. Bunda ham ba'zi bir geoximiyaviy jarayonlar ketadi, masalan o'sha termik jarayon, boshqa jarayonlar ketadi. Shuning natijasida yoriladi bari tosh vaqt o'tganidan. Endi saqlashni saqlash uchun birinchi navbatda ro'yxatga olishimiz kerak buni hammasini. Va uni saqlash ishlarini o'sha ro'yxatga bugungi kunda ma'lumlarni ham saqlanish jarayoni achinarli albatta buni. Ko'ngildagidek deya olmaymiz, to'g'rimi? Mana yaqinda mana Surxondaryoda mana shu yilning hisobida masalan o'sha arxeologik tadqiqot davomida xabar topdik, masalan Zarovat soy. Bugungi kunda o'sha tadbirkorga berilgan hudud bu va o'sha yerda mana turizm yo'nalishini tashkil qilmoqchi, saqlanish borasida biron tadbir amalga oshirilganligini bilmayman. Turizm deganingizga mana aytyapmiz. Sarmish soy, Zarovat soy degan bizni bir tarixiy yodgorliklarimiz bo'lgan hududlar ko'pdi. Hozir rejissyorimizdan iltimos qilgan bo'lardim bir ikkita suratlarni ko'rsatishni. Aynan mana shu turizmni jalb qilish uchun ana shu joylarga mana shunday suratlarni, suratlarda aks etgan bir manzarani, atmosferani, muhitni, mana bunday rasmlarni aks etgan muhitni yaratish, o'sha turizmni yanada ko'proq jalb qilish, uni qandaydir bir muhofazaga olib, o'sha joyga ko'proq e'tibor qaratish bizni iqtisodiyotimizga yetarlicha bir o'zini yaxshigina sarmoyasini kirita oladigan bir yo'nalish bo'lardi. Agar mana shunday bir g'oyalarni siz kabi arxeolog olimlar yoki tarixchilar tashabbus bilan chiqsa, menimcha bu yomon fikr bo'lmasdi. Sizlar nima deysizlar bu? Zarovat soy, endi Sepantosh haqida
Akmal akaning fikriga qo'shilmoqchiman, ya'ni qo'shimcha qilmoqchiman, to'g'riroqi. Shu suratda tursin. Sipantoshda biz o'sha tadqiqot olib borgan jarayonimizda yana bitta narsa farzand tilab mana yosh oilalar keladi. Bu yerda qurbonliklar o'tkazadi. Sipantosh otada o'sha qurbonlik qilsa farzand bo'lish uchun ko'plab ziyoratga keladi. Endi biz bilamizki, ilmiy jihatdan oxira rasmi oxira. Suv teksa o'chadi. Mana hozir rasmimizda agar Zaravutsoy Sipantoshdagi rasmlarimizga anoq qilsak, e'tibor bersak, suv tushgan joylar o'chgan. O'zingiz ham ko'rib turibsiz, masalan. Bu suvdan asosiy tabiat, yomg'irdan saqlashimiz kerak. Hozirgi kundagi o'sha Zaravutsoyda ham yo'qolib ketish xavfi juda katta. Sababi biz muhofazaga olishimiz kerak, ta'mirlashimiz kerak. U qanday qilib ta'mirlanadi? Masalan, birgina misol Fransiyadagi Laska g'orida juda katta, ular katta ish qilgan va butun dunyo kelib, u yer turistlar kelib ko'radi uni. Asosiy o'sha ayvoncha qilingan, arxitekturasi juda ajoyib. Asosan o'sha maketi, o'shani rasmi, o'sha Alaskadagi g'ordagi tasvirlar pastrog'ida muzey qilingan. Maket qilingan. Turist kelib maketda o'sha muzeyga kiradi-da, o'shani tasvirini ko'radi. Lekin asosiy original rasmni ko'rish uchun u qanaqadir tegishli xodimlardan ruxsat olinadi. Har kimni ham qo'yavermaydi. Tegishli ruxsat olinadi. Sharoitlar qilingan, u yerda o'sha muhofazaga olingan, mahalliy aholi kela olmaydi u yerda. Mana bu turizm asosiy bir ko'rinish. Lekin Sipantoshda davrga keladigan bo'lsak, ayrim tadqiqotlar tadqiqotchilarimiz uni 20 ming yillik, 30 ming yillik deyishyapti. Yo, u yerda men, masalan, meni fikrim bu, men yaqindan qilib tadqiqot olib borganimda bu davrga cho'zilmaydi, sababi u yerda odam tasvirida o'qyoy rasmi aks etgan. Bizga ma'lumki, o'qyoy paydo bo'lishi bu mezolitda keladi, ya'ni 12-7 ming yillik. 7-6 ming yillik bo'lishi mumkin, lekin uni 20 ming yillik yoki so'nggi paleolit deb ola olmaymiz. Yana ham endi aniqroq qilib hozir tadqiqotlarimiz davom etmoqda. Uni ma'lum bir fikrda aytamiz. Endi Sipantoshda ham ayanchli ahvolda kelgan. Sababi 6 ta ayvonli toshda, ichi kovak ayvon bo'lgan toshda rasm chizilgan. Suvlar toshdan sizib o'tgan joylari o'chib ketyapti. O'chib ketyapti. Biz ham mana shu tadbirkorlarimizdanmi yo bir turizm fuqarolarimizdanmi ekoturizm qilsak, tabiati nihoyatda zo'r u yerda. Tabiat juda ajoyib. Avvalambor u yerda yo'lni sozlanadi turist kelish uchun. Keyin sharoitlar qilinadi. U yerda qandaydir muhofazaga o'sha qaratish kerak demak. Albatta. Albatta, u yerda masalan birgina Sipantoshni o'zida 5 gektar joyda aylantirib olishimiz kerak, o'sha nima deydi, muhofazaga olishimiz kerak. Bu yerda ham har joyda rasm bor. Chunki 2021 yilda uni atroflardan yangi rasmlar topdik. Shuning uchun demoqchi bo'lganim, Zaravutsoyda Sipantoshda Qoyatosh rasmlarini muhofaza qilish biz asosiy e'tibor berishimiz kerak. Bo'lmasa kelgusi avlodda biz yetkazib bera olmaymiz. O'chib ketish xavfi juda katta. Uni biz tezda oldini olishimiz kerak. O'sha arxitekturasini o'ylab chiqib, uni ayvon qilishimiz kerak. Sababi suv tegmasligi kerak. Keyin mahalliy aholini u yerda kiritmaslik kerak. Mana hozir Akmal aka aytib o'tib ketdi. Kelin-kuyovlar kelib, aynan guvohi bo'lganmiz, o'sha yerda ishlaganmiz, borganmiz. Kelib, o'sha yerda suv sepishadi. Suv sepsa yaxshi ko'rinadi degan tushuncha bor-da insonlar mahalliy aholida. Lekin u bilmaydiki, asrlar davomida kelyotgan 7 ming yil oldin, 6 ming yil oldin itta ajdodlarimiz uni chizgan, uni biz saqlashimiz kerak. To'g'ri. Kelgusi avlodga. To'g'ri, tushunarli. Bu bilan nima demoqchi bilan? Mahalliy aholilarga ko'proq targ'ibot, tashkilot ishlarini olib borishimiz kerak. Uni saqlab qolish, kelgusi avlodga yetkazish asosiy vazifamizdir. Tushunarli. Ajab emas, bu tomoshabinlarimiz orasida.
soha mutaxassislari bugungi suhbatimizni tomosha qilayotgan bo'lsa, aynan mana shu yo'nalishda faoliyat yuritayotgan mutasaddilar, ya'ni javobgar mutasaddilar bu suhbatimizni, sizlarning takliflaringizni eshitib, aynan mana shu hududlarga e'tiborlarini qaratishsa, biz o'z maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Zero, bizning dasturimizdan ko'zlangan maqsad ham shu. Bizni bobolarimiz, avlodlarimiz bizga qoldirib ketgan meroslarni biz kelajak avlodga yetkazishimiz. Bu birgina qoyatosh misolida bugun biz suhbatlashdik. Ya'ni o'sha arxeologik manbalarda ilk tasviriy san'at ko'rinishlarini yaqqol ko'rinishi bu qoyatoshlarda aks etganligini va bugun biz aynan qoyatosh tarixiga sizlar bilan nazar tashladik. Buning uchun sizlarga minnatdorlik bildiramiz. Dasturimizda ishtirok etganingiz, bergan ma'lumotlaringiz uchun, takliflaringiz uchun rahmat. Shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ibtido ko'rsatuvida yana diydorlashguncha xayr, omon bo'ling. O'zbekiston tarixi telekanalini kuzatishda davom eting azizlar.